Buxoro viloyatidagi Jayron qo'riqxonasida saqlanayotgan O'zbekiston qizil kitobiga kiritilgan noyob Buxoro bug'usi vafot etdi. Xo'sh, unga sabab nima bo'ldi? Ijodiy guruhimiz bilan birgalikda Jayron pitomnigiga tashrif buyurdik va holat yuzasidan o'rganishlar olib bordik. Qo'riqxona kichik ilmiy xodimi so'zlariga ko'ra, ilgari hududda bunday holat kuzatilmagan. Buxoro ixtisoslashtirilgan Jayron pitomnigida tutunlik sharoitida saqlanayotgan barcha hayvon turlari doimiy veterinariya ko'rigidan o'tkazilib, ozuqa beriladigan ozuqa miqdori ratsionga asosan bir xil me'yorda beriladi. Mana pitomnikka 2010-yilda olib kelingan bir bosh erkak Buxoro bug'usi 11 yoshli. Yaxshi edi, bu shu paytgacha bunaqangi holat kuzatilmagan. Kecha yaxshi edi. Kecha tushdan keyin birdan mazasi qochib qoldi. Ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay tunda vafot etdi. Buxoro davlat tibbiyot instituti tibbiy biologiya kafedrasi o'qituvchi va talabalari ham mazkur noyob hayvonning biologik o'limi bo'yicha mustaqil o'rganishlar olib bormoqda. Umuman olganda tabiatda bular 18-23 yilgacha yashaydi. Lekin ba'zi vaqtlarda o'sha tutqunlikda saqlangan hayvonlar qisqa umr ko'rishi ham adabiyotlardan ma'lum. Biz hozirgina o'sha O'zbekiston Fanlar Akademiyasining zoologiya institutidan gaplashdik. Demak, bularda o'sha gelmentlarni o'rganish borasida, demak, ana Buxoro davlat tibbiyot institutidan talaba yoshlarimiz tashrif buyurganlar, demak, bularni o'sha gelmentlarni o'rganish borasida, bundan tashqari mana shu kasallikning o'lim sabablarini aniqlash borasida o'sha tahlillar olinadi hamda o'sha kerakli tashkilotlarga uzatiladi. Tegishli laboratoriya tekshiruvidan so'ng o'lim sabablariga oydinlik kiritiladi. Shuningdek, nobud bo'lgan Buxoro bug'usining tabiiy holatiga mos shakli yaratilib, eksponat sifatida foydalaniladi. Nobud bo'lgan Buxoro bug'usi immobilizatsiya qilinadi. Ya'ni oborlarda bu o'sha dastavval o'sha buni chuchulasi tayyorlanadi-da, mana shu Jayron ekomarkaziga o'sha chuchulasi qo'yiladi. Chet eldan keladigan sayyohlar, talaba yoshlar, o'quvchilar mana shu zoomuzeydagi materiallardan foydalanish maqsadida kelgan paytda o'sha Jayron ekomarkazidagi Xongulni ham o'sha tirik bo'lmasa-da o'sha uni ko'rib mana shu hayvon haqida tushunchaga ega bo'ladilar. Shu'rinda nobud bo'lgan erkak bug'ining jufti yakka holatda yashay oladimi? Uning keyingi taqdiri qanday kechadi degan savol tug'iladi. Bizada hozir 2 bosh shu paytgacha bor edi. Bitta erkak, bitta urg'ochi Buxoro bug'usi. Hozirgi kunda bir bosh urg'ochisi qoldi. Albatta harakat qilamiz. Endi boshqa muhofaza etiladigan tabiiy hududlardan bitta erkak Buxoro bug'usi olib kelib, bu yerda shu bir juftini saqlash, keyinchalik ko'paytirish ishlarini amalga oshiramiz. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.